Bu yer Mintails oltin konidan qolgan tashlandiq joy. Avstraliyaga qarashli kompaniya va hukumat atrof-muhitga yetkazgan zarar uchun sudga berildi. Bu huquqiy da'vo ortida barqaror atrof-muhit federatsiyasi turibdi. We do not hold the directors ourselves criminally responsible. Biz rahbarlar jinoiy javobgarlikka tortilsin demayapmiz, ammo hukumat kompaniya direktorlariga chora ko'rish kerak, toki bu boshqalarga saboq bo'lsin, deydi federatsiya rahbari Mariet Liefering. Mintails kompaniyasi o'tgan yili yopildi. Ortidan qarovsiz va tashlandiq konlar qoldi. Bu orada tabiiy va energiya resurslari vazirligi uzoq muddatli sud ishidan qochib, masalani suddan tashqarida hal qilishga urinmoqda. We really would love to find a solution. Jamiyat uchun yechim topishni xohlaymiz. Shuning uchun konlar qaytib kelib, atrof-muhitga zarar yetkazmaydigan tarzda ishlashini istaymiz. Bu bilan hududda aholini xavotirga solayotgan noqonuniy konchilikka barham beramiz, deydi vazirlik rasmiysi Sunday Mabaso. Tudor shaft kabi aholi yashaydigan hududlar kondan chiqqan zaharli chiqindilar tufayli radiatsiyaga uchragan, deydi Mariet Liefering. This was declared a radioactive hotspot. The radioactivity level. Bu yer radioaktiv zararlangan hudud. Radiatsiya darajasi ancha ko'paygan. 10 yillardan beri bu yerdagi aholi portlashlardan, changdan va ochiq konlardan radiatsiyaga duchor bo'lib kelgan, deydi faol. Storage facilities, the physical risks from open cast mining and blasting. Aholining bir qismi boshqa joyga ko'chirilgan, ammo ko'pchilik o'z uyida qolgan. There is no infrastructure, no water. Infratuzilma, suv va elektr yo'q. Bu yerda 1995-yildan beri odamlar yashaydi. Turli davlat idoralari bilan muammoni hal qilishga harakat qildik, ammo ko'chish bo'yicha takliflarimizga hech qanday javob olmadik, deydi yana bir faol Lukas Mitsipitso. Sudga topshirilgan da'voning qanday yakun topishi hozircha noma'lum. Lekin dunyodagi eng yirik oltin konlaridan biriga yaqin bu hudud tez orada tozalanmasligi aniq. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.